o'ris xola ham yetim bo'lgan ekan ishonsangiz shu paytda juda juda xursandman bolalaring oldida sakrab sakrab o'yinga tusvray tushvoray deb yugurib kelyapman oh hozir opajonim tirik bo'lgandamidi a'lo baho olganimni eshitib aqligimdan o'rgilay deb betlarimdan o'pgan bo'lardi umrim bino bo'lib ona tilidan birinchi marta a'lo olishim qishlog'imizda uy ishlaridan bo'shab tuzukroq dars qilolmasdim bu yerda xuda xuda qilib marab turgan sigir ham yo'q hovli ham supurmaysan jo'xori to'yib osh solish u tomga sholi yo'yishni ham o'ylamaysan o'qiysan o'qiysan tamom vassalom rostini aytsam ilonboz samovar yaxshi bola ekan xuddi qishloqdagi o'rtog'im mahmudxonga o'xshab ketarkan juda rahmdil juda mehribon buning ustiga hamma fanlardan faqat a'lo olib o'qiydi deng darslarni birga tayyorlaymiz uchi agar ishonsangiz muallimlardan ham ko'p biladi anavi chap yonimda de yotadigan qoravoyni aytmaysizmi o'zi qog'uzdek dum dumalog lekin kallasi to'la bilim ekan qoravoy ham men bilan o'rtoq bo'lib qoldi sinfda hamma yonma yon o'tiramiz kechasi hovliga chiqqudek bo'lsak ham bir birimizga sherik bo'lib chiqamiz besh bolali deydi de, ba'zan dars qilib o'tirganimizda menga qara nima deysan deb so'rayman darslaringni sal yetkazib olgin keyin senga ham gorin chalishni o'rgatib qo'yaman xo'pmi og'zing katta tomog'ing yo'g'on sendan ajoyib gornchi chiqadi gorning nimasi men chalamanku o'shada uni bizning qishloqda surnay deyishadi yo'q bu surnay emas gorn bildingmi bildim o'rgataymi mayli bir nafas o'tar o'tmas berigi yonboshimda peshonasini jiyirib hisob ishlab o'tirgan samovar ham meni turtib qoladi besh bolali nima deysan kanikulda qayoqqa borasan bilmasam Qilib desang bizning qishloqqa ketamiz u yerda nima qilamiz qishloqning etagida kattakon ko'l bor mazza qilib ilon ushlaymiz men ilondan qo'rqaman qo'rqma ilon hech qachon birinchi bo'lib hujum qilmaydi qani kanikul bo'laversinchi deb qo'yaman unga ham xullas mana shu ikki o'rtog'imning yordami bilan men bugun ona tilidan alo oldim oh hozir opajonimmi otammi bo'larmidi ha mayli o'ris xolam bor ku suyunchining kattasini o'shandan olarman o'zi a'lochilar qatoriga qo'shilgan kuning mukofotlayman degan edi ku shuning uchun ham qoravoy bilan samovarni ortda qoldirib yugurib ketyapman atrofga qorong'u tushib qolgan ammo mening dilim ravshan qirqinchi chiroq yoqilgandek charog'on darvoza qorovuli bir ko'zli amakining hoy hoylashiga ham qaramay eshikni sharaqlatib ochib o'ris xolaning uyiga qarab yugurdim e attang eshigida shapaloqdek qulf osig'liq turibdi samovar bilan qoravoy izmayiz iz yugurib kelishayotgan edi "Yo'qmi-kan?" afsuslanib so'radi samovar oshxonadadur mening o'rnimga javob qaytardi qoravoy ukalaring ham ko'rinmayaptiku suyunchi olgani kechki ovqatdan so'ng chiqadigan bo'ldik nega desangiz kechikkan bolaga ovqat olib qo'yishmaydi 107 bola stol atrofida bir vaqtda o'tirib bir vaqtda turishimiz kerak 5 bolali deb yelkamga qo'lini qo'ydi samovar nima deysan bir narsa so'rasam maylimi mayli Och qaytasanmi? Och qaytaman. mariya pavlovna sizlarga kim bo'ladi hech kim bolalar mariya pavlovna oriflarning xolasi bo'larkan oriflar ham aslida o'ris ekan deyshyapti. yolg'on demak sening oying o'zbekmi Bo'lmasa-chi? nega bo'lmasa mariya pavlovna sizlarni bunchalik yaxshi ko'radi hammaga uch oydan keyin yangi kiyim bo'sh berardi sizlarga bo'lsa kelgan kuninglarda kuninglardayoq bera qolishdi ko'rpalaru bolishlaring ham yap yangi yana bitta narsa so'rasam maylimi mayli singling robiya bilan she'r to'qiydigan ukang omonni mariya pavlovna o'z familiyasiga o'tkazib olganichi ham yolg'onmi yolg'on bolalar aytishyaptiku aytishsa aytishaversin baribir yolg'on o'ris xola o'zi ukalarimni yaxshi ko'radi uyimizga borganda ham ukalarimni tizzasiga olib o'tirib yig'lab yuborgan parpi buvamga dadalari kelguncha bu bo bolalarni onasidek tarbiya qilaman deb so'z bergan undan ko'ra samovarjon sen menga bir narsani yaxshi tushuntirib bergin sen o'ris xolani yaxshi bilasanmi bo'lmasamchi qani ochiq aytchi mariya pavlovnaning asli o'zi o'rismi no'g'aymi yoki o'zbekmi voy shuniyam bilmaysanmi bilmaymanda samovarjonning aytishicha o'ris xola ham yoshligida yetimxonada katta bo'lgan ekan 20 yildami 25 yildami bunisi samovarning esida yo'q ekan Ish qilib, bosmachilar ko'paygan paytlar ekanda o'sha oi turgan bosmachilar o'ris xolaning otasi bilan onasini otib ketishibdi o'shanda mariya pavlovna 4 yoshda ekan tushuntira boshladi samovarjon bitta o'zbek komandir uni o'ziga qiz qilib olibdi lekin mariya palovna sigirdan qo'rqar ekan sigirning o'zidan emas, u shoxidan qo'rqar ekan aksiga olib komandirning uyida bir emas ikkita sigir boqilar ekan ko'chaga chiqsa ham dalaga chiqsa ham hamma yoqda sho'xi uzun sigirlar emish buning ustiga bir ham xunik biram xunukmaaakanki kunlardan bir kun komandirning xotinini bosmachilar qopga solib otga o'ngarib ketishibdi ertasiga qizil komandir xotinini qidirib borgan ekan xotiniga qo'shib o'zini ham triklay ko'mib yuborishibdi o'sha paytlarda mehribon odamlar juda ko'p ekan. qizil komandirning o'g'li bilan mariya pavlovnani qo'qondagi diddomga olib bora berishibdi o'sha yerda o'zbek bolalar o'zbek qizlar juda ko'p ekan mariya pavlovna ham bora bora o'zbek bo'lib ketibdi keyin eshityapsanmi keyin komandirning o'g'li bilan aka uka bo'lishibdi keyin er xotin bo'lishibdi oxirida mana shu rayonga o'qituvchi bo'lib kelishgan ekan eri qayerda hozir deb so'radim qahramonlarcha halok bo'lgan hozir ham o'ris xola sigirdan qo'rqadimi qo'rqadi davom etdi samovarjon ko'chada ketayotganda oldidan shohlik maxluq chiqib qolsa tamom darrov orqasiga qaytib boshqa ko'chadan yuradi samovarjon yana bitta narsa so'rasam xafa bo'lmaysanmi xafa bo'lmayman qani aytchi nega o'ris xolaga marayim polvon deb laqab qo'ydilaring bundan yaxshisini topib bo'lmadida eshitsa xafa bo'lmaydimi nega xafa bo'lar ekan axir hammaning ham laqabi borku ona tili o'qituvchisiniki ha demak tarbiyachi donoxon opaniki voy o'lmasam oshpaz xolaniki girgitton seniki besh bolali mana menga bo'lsa samovar deb qo'yishgan mariya pavlovnaning o'tin yorganini ko'rganmisan yörgen yo'q qopda don ko'targaninichi yo'q bozordan qo'y orqalab kelganinichi yo'q demak besh bolali sen hech narsani bilmas ekansan marayim polvon chindan ham polvon bir kuni uning o'ziga laqabini aytib bergan edik shunaqangi kuldiki ko'zlaridan tirqirab yosh chiqib ketdi oxiri ha mayli shu bilan ovnsalaring merozi lekin yomon qilsalaring tartibni buzsalaring quloqlaringni uzib itga tashlayman dedi xullas o'sha oqshom ya'ni men ona tilidan a'lo baho olgan kunim samovarjon qoravoy uchalamiz kechki ovqat mahalida ham ovqatdan so'ng hovliga chiqib qizlarning o'yinini tomosha qilganimizda ham nuqul mariya pavlovna haqida gaplashdik qoravoy ham gapga tushib ketdi o'ris xola eridan qora xat kelgan kuni o'zidan ketib naq bo'lmasa o'lib qola yozibdi yarim kun bexush yotibdi bolalar mariya pavlovna to'satdan omonatini topshirib yuborsa bizning ahvolimiz nima bo'ladi deb qo'rqqanlaridan piqillashib bir xillari dod solib yig'lashga ham tushibdi bir mahal mariya pavlovna o'ziga kelib qizlarim yig'lamanglar mana tuzalib ham qoldim deb hammasini bag'riga bosib yuzlardan o'pib sochlardan silabdi bir bor ekan bir yo'q ekan yotoqxona hovlisidagi qiziq qiziq o'yinlar tugagach samovar qoravoy uchalamiz a'lo baho olganimiz haqidagi xushxabarni tezroq mariya pavlovnaga yetkazib suyinchiga biror narsa undirish umidida uning uyiga borgan edik xonasida miltillab qora chiroq yonib turganini ko'rib qoldik to'ppa to'g'ri bostirib kirishga yuragimiz betlamay bir birimizni itarishib asta derazadan mo'ralay boshladik bir yo'la uch kishi ham yotsa bo'laveradigan kattakon temir karavotning bosh tomonida peshonasi yaltiroq qo'g'irchoqni bag'riga bosib robiya yotibdi karavotning oyoq tomonida bo'lsa o'ris xola sovg'a qilgan yog'och otni minib omon o'tiribdi karavotning ko'ngirador qubbasini mahkam ushlab xuddi otni choptirib ketayotgandek tinmay silkinib turibdi o'ris xolaning o'zi bo'lsa ot qashlaydigan kattakon yelim taroq bilan sochini tarayapti ikkov ukam ham baravar javrashib ertaga aytib berasiz bo'lmasa uxlamaymiz deb qiyin qistovga ham olib turishibdi xo'p mayli ertak aytsam uxlaysizlarmi so'raydi o'ris xola uxlaymiz deyishadi ukalarim bir bor ekan bir yo'q ekan ilgarigi zamonda shu o'zimizning qo'qon tomonda deb ertak boshlab yubordi o'ris xola bitta chumchuq bo'lgan ekan erkak bo'lgan ekanmi yoki urg'ochi bo'lgan ekanmi shoshilib so'radi omon urg'ochi bo'lgan ekan unaqa gap qo'shmay turganda adashib ketyapman o'sha chumchoq bir kuni go'ng tepani titib bitta chigit topib olibdi chigitni tumshug'ida tishlab dehqonning oldiga borib ek ek mekunam ekmasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi dehqon qo'rqib ketib darrov chigitni yerga ekib beribdi chigit o'nib chiqib gurkurab o'sib shoxa qilib ko'sak ham tugibdi paxtasi ochilgach chumchuq haligi dehqonning oldiga borib ter ter mekunam termasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi dehqon g'o'zani terib beribdi chumchuq g'o'zani olib kampirning oldiga boribdi chuvi chuvi mekunam chuvmasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi kampir paxtani chuvib savag'ich bilan savab piltalab ham beribdi chumchuq piltalangan paxtani tumshug'ida tishlab boshqa bir kampirning oldiga boribdi yegir yegir mekunam yegirmasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi kampir qo'rqib ketib darrov ipni yegirib g'o'yvakka o'rab ham beribdi chumchuq g'o'yvakni tumshug'ida tishlab bo'zchining oldiga boribdi to'qi to'qi mekunam to'qimasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi bo'zchi ham qo'rqib ketibdi yu ipni olib darrov bo'z to'qib beribdi chumchuq to'qilgan bo'zni tumshug'ida tishlab chevarning uyiga borib menga do'ppi tikib berasan deb talab qilibdi tik tik mekunam tikmasang mekunam uyingni vayron qilaman boshingni talqon qilaman debdi chevar darrov deb tikib beribdi chumchuq yangi tikilgan do'pini boshiga kiyib xonning saroyiga borib mening de'ppim bor xonning de'ppisi yo'q mening de'ppim bor xonning de'ppisi yo'q deb sakrab shoxdan shoxga qo'ynaveribdi xonning achchig'i chiqib jallodga chumchuqni ushla deb buyuribdi ammo chumchuq bir etib uchib ketibdi daraxtning eng tepa shoxigaqo mening de'pim bor mening de'ppim bor xonning do'ppisi de yo'q deb battar jahlini chiqaribdi o'shandan buyon xon chumchuqni quvarmish chumchuq shoxdan shoxga qo'nib uning jahlini chiqararmish omonjon endi yotib uxlaysanmi o'g'lim deb so'radi oxirda mariya pavlovna ammo omon javob qaytarmadi nega desangiz u yog'och otning ustida ikki qo'li bilan karavotning qubbalaridan ushlab peshonasini karavotning muzdek boyasiga qo'ygancha uxlab qolgan edi javob o'rniga yengilgina bir hurrak tortib qo'ydi senchi ona qizim so'radi o'ris xola ammo ona qizlardan ham javob bo'lmadi aftidan u kishi ham uxlab qolganga o'xshaydi mariya pavlovna omonni olib robiyaning yoniga yotqizdi da ustiga ko'rpa tortib qo'ydi xuddi shu paytda uch o'rtoq xonaga kirib bordikda, "Etagingizni ertagingizni qilib biz ham eshitib oldik dedik baravariga mariya pavlovna bosh yuvish uchun so'pol tovoqqa qattiq suyutilib qo'ygan ekan yurganda hamisha shoshilib oyog'ing tagiga hech qaramay yuradigan qoravoy tovoqqa turtinib ketib qatiqni to'kib yubordi qisi yo'q dedi mariya pavlovna uyqudagisi ham yetadi o'zi sochim ham uncha ko'p emas bundan keyin gap poylamasdan to'ppa to'g'ri kirib kelaveringlar xo'pmi xo'p Xub. menda ishlaring bormidi biz suyunchi olgani keldik suyunchi ha suyunchi berasiz shoshilib dedi samovar bugun 5 beshbolali kechirasiz mana bu orifingiz a'lo baho oldi a'lo baho oldi ona tilidan qo'shib qo'ydi qoravoy o'ris xola chindan ham xursand bo'lib ketdimi yoki bu yerda o'zi odat shunaqa ekanmi bunisini bilmayman-ku, lekin har birimizning peshonamizdan alohida alohida yo'pib menga o'cha ochilmagan rangli qalam samovarga ilon tutganingda kerak bo'ladi deb po'pak tiqilli yapaloq shisha qoravoyga bir yo'la ikkita baqa nusqa pero hadya qilib yubordi orifjonning o'qishiga bundan keyin ham yordam bersalaring baliq ovlaydigan qarmoq olib beraman deb va'da ham qilib qo'ydi mariya pavlovnaning bosh yuvishga tayyorgarlik qilib o'tirganini ko'rib huzurida uzoq qolmay tezgina tashqariga chiqib ketdik yetimlarning tungi nolishi zulayho ilgari ham aytuvdim shekilli juda ham erimchi qiz bo'lgan qayoqdagi insjinslarga parilarga shunaqangi qattiq ishonadiki xuddi soy mahalladagi otinbibi xolamning o'zginasi deysiz tasodifni qarangki xuddi o'ziga o'xshagan bitta dilbar degan qiz bilan topishib olibdi ikkovlari yotoqxonadagi qizlarga kechasi tuynuk oldiga kelib dadamizu akamiz xullas kimni sog'ingan bo'lsak o'shaning nomini aytib nolish qilamiz nolalarimiz arshu aloga xudo taologa yetib borsa dadamizu akamiz albatta qaytib keladi deyishibdi avvaliga qizlar ko'nmabdi keyinchalik hammasi ham urushga ketgan dadasi dadasiyu akasining tezroq qaytishdan umidvor emasmi ha mayli o'zimizni bir sinab ko'raylikchi deyishib yarim kechagacha nola qilishibdi kim biladi deysiz tasodif yuz berganmi yoki yetimlarning nolasi inobatga o'tib xudo taolo leningrad frontida jang qilayotgan askarni uchirib olib kelganmi ishqilib obidaxon degan qiz ertalab yuzini yuvgani chiqsa uzun shinel kiygan dadasi yotoqxonalarning qaysi biriga kirishni bilmay yarang bo'lib turgan emish bir soat o'tar o'tmas sonya degan no'g'ay qizning ham dadasi so'roqlab kelib qoldi shundan keyin ishonsangiz yotoqxonalarda xudoga nola qilish shunaqangi avj olib ketdiki asti qo'yaverasiz lekin hammasi yashirincha navbatchi tarbiyachilar uxlagandan keyin bajariladi bugun nola qilish ya'ni xudo taologa tuynuk orqali iltijo qilish navbati bizning yotoqxonaga ham yetib keldi shermat bizning yotog'imizning tungi direktori hisoblanadi hech kim uning gapini ikki qilolmaydi ikki qilsa niqobli qaroqchilar ta'zirini berib qo'yadi men ham anai kungi kaltakdan keyin yurak oldirib qo'yganman ana shu shermat avvaliga bolalar nola qilamiz desa ko'nmay kim nola qilsa burnini kesaman deb dag' qildi bugun bo'lsa to'satda bolalarni nola qilishga xuddi ko'rika tayyorlayotgandek tayyorlay boshladi kechqurun tarbiyachi donoxon opa ya'ni voy o'lmasam opa navbatchilik qilish kerak edi odatda bu opamiz boshqa navbatchilarga o'xshab to bolalar uxlamaguncha xonama xona aylanib yurmasdi yo o'zimizga topshiriq berar yoki gazetadan bitta yarimta xabar o'qib berib tunlaring xayrli bo'lsin deb uyiga jo'nab qolardi biz bugun nolish qilmoqchi bo'lganimizni eshitib qolganmi yoki vaqtli ketib qolavergani uchun mariya pavlovnadan gap eshitganmi ishqilib yotoqxonamiz o'rtasiga oyog'i singan kursini qo'yib bafurja o'tirib oldida endi nima qildik deb bir birimizga qarab oldik uy vazifalari bajarilganmi deb so'radi voy o'lmasam opa bajarilgan bir ovozdan takrorlashdi bolalar menga savollar bormi savol yo'q bo'lmasa mashg'ulotimizni boshlaymiz opa bugun juda charchadik mashg'ulot o'tmay qo'ya qolaylik iltimos qildi samovarjon hali vaqt juda erta may turib oldi voy o'lmasam opa biz ertalab barvaqtroq turib hovli supurmoqchi edik degan gaplarni ham qilishdi bolalar ammo voy o'lmasam opa bu bahonalarga ham parvo qilmadi bugun topishmoq aytishamiz kim tez topsa va boshqalardan ko'proq topsa mukofotiga 6 dona rasm qalam beriladi deb e'lon qildida o'rindan turib boshladikmi deb so'radi boshladik shoshilib deyishdi bolalar ham voy o'lmasam opa uyida daftariga hammasini yozib kelgan ekan o'sha daftardan boshini ko'tarmay o'qiyotgan joyiga ko'rsatgich barmog'ini qo'yib zuv zuv boradi zuv zuv keladi alham o'qiydi gilam to'qiydi bu nima deb so'radi ari tarbiyachining gapi tugamasdan dedi qoravoy to'g'ri topding dedi tarbiyachi opa uzun terak ichi kovay kim aytadi qamish dedi mening ukam sulton to'g'ri tap tap etadi tagidan karvon o'tadi oyvolta dedi shermat karavot dedi islom elak baqirib yubordi usmon topding tang tang ko'zacha tangidorat ko'zacha ko'nguradorat ko'zacha kim aytadi ko'zacha dedi bittasi tanga dedi boshqasi angishvona dedi uchinchisi e boring ke voyomasam opa bizni naq yetti xuftongacha ushlab o'tirdi da topishmoqning ham shunaqangi qiyinlaridan yozib kelibdiki bir xillariga javob topguncha naq terlab ketdik nihoyat tarbiyachimiz esnab esnab o'rnidan da mukofotni qoravoyga beramiz dediyu rasm qalamlarini egasiga topshirib xuddi orqasidan birov quvlagandek shoshilin chiqib ketdi besh bolali deb chaqirdi shermat tashqariga chiqib xabar olchi hamma uxlaganmikan tashqariga chiqib xabar olib keldim yo'q hamma uxlamabdi o'ris xolaning uyida ham qorovulxonada ham miltillab chiroq yonib turibdi de. mayli dedi islom hozircha ovoz chiqarmasdan boshlaymiz hamma o'z karavotiga chiqib o'tirsin buyruq berdi shermand qiblaga qarab cho'kka tushinglar har kim o'z bilganicha nola qilaversin buyruq berdi shermand fotiha o'qigandek ikki qo'lini oldinga cho'zib Ey xudo otajonim tezroq kelsin deb yolvordi usmon aka. opajonim ham tirilib kelsin pichirlab qo'llarini boshi uzra ko'tarib iltijo qildi sulton ey xudo gitlar tezroq o'lsin Ey xudo urushni tezroq tugat xudojon akamni sog'indim tezroq keling dadajonim degan past baland ovozlar yig'lash va xo'rsinishlar eshitila iş boshladi bunday qarasam yotoxonamizdagi 53 uch bolaning hammasi cho'kka tushib olib qiblaga qarab qo'llarini yozgancha nolish qilyapti birining dadasi boshqasining akasi urushga -e ketgan oyisi o'lganlar qarindoshlardan judo bo'lganlar bor ana shularni qo'msab sog'inib yig'lardi ular mehribon kishisining bir og'iz shirin so'zi suyib erkalatishi bag'riga bosishi xumor qilgandi ularni mehrga muhabbatga tashna qalblar faryod chekardi hozir bilaman bu bolalarning biri hozir xayolan otasining tizzasida o'tirib yuzlarini asta slab mo'ylovlardan beozor tortqilab erkalanyapti boshqasi allaqachon opasi bilan topishib olgan yuzlarini yuzlariga bosib bir birlarining boshini mayin silab hayajondan entikishib iliq iliq ko'z yosh to'kishyapti ona bag'rining harorati mehrga tashna qalblarga malham bo'lib quyilyapti vujudini eritib tanasiga huzur bag'ishlab allalayapti ammo bularning hammasi xayolda opajoni allaqachon o'lib ketgan endi tirilmaydiu otasi bo'lsa olis olislarda yuribdi akajonidan ham xat xabar kelmaganiga ancha bo'lib qoldi ey xudo ey xudojon ular tezroq kelsa edi samovarjonning jazavasi tutib ho'ngrab yig'laganini eshitib qoldim yoniga borib qo'yh sherik yig'lama deb ko'nglini ko'tarmoqchi bo'ldim sherik dadajonimni shunday sog'indimki dedi samovar hiqillab uch yil bo'ldi ko'rmaganimga oying tirik o'gay o'zingni oying o'lgan meni tug'ayotganda o'lgan ekan oyijonimni ham sog'indim juda juda ham sog'indim qo'y tegma birpas yig'lab olay yig'lasam sal ko'nglim ravshan tortgandek bo'ladi kel sen ham o'tir birga yig'laymiz asta borib yana o'zimning karavotimga o'tirdim bolalarning deyarli yarmi ho'ngrab yig'lashardi adajon cho'loq bo'lsangiz ham keling oyijon men bolalar uyidaman xudojon jon xudo deb boshlarini chayqashib duv duv ko'z yoshi to'kishardi ular men ko'z shermat hammamizni savalab nonimizni tortib olayotganidan ulardek mehri qattiq toshbag'ir bo'lsa kerak deb o'ylab yurardim yo'q unchalik emas ekan shunaqangi yig'layaptiki ishonsangiz o'zimning ham rahmim kelib ketyapti unga rostini aytsam unga juda qiyin opasining ham otasining ham qayerdaligini bilmaydi u uch yasharligida bozorda yo'qotib qo'ygan ekan o'shandan buyon deddomma deddom, deddom ko'chib yuradi u bezorligi uchun yo haydab yuborishadi yo o'zi qochib ketadi shaharma shahar tentirab bozorma bozor kezib ota onasini axtargan, axtargan xuddi shu paytda usmon bilan birga birinchi sinfda o'qiydigan olim chapayev degan bir bola bilan yonginasida karavotda yotadigan usta laqabli bir bola jo'jaxo'rozdek tikkama tika bo'lib olishib ketishdi olim chapayev bu yerga to'rt yoshligida kelgan ekan tolning novdasini ot qilib minib men chapayevman deb kun bo'yi xonama xona shataloq otib yurarkan yoshi yetib birinchi sinfga o'qishga borganda muallim familiyasini so'rasa bilmabdi sheriklari oti olim familiyasi chapayev deyishibdi muallim yo'qlamaga olim chapayev deb yozib qo'yibdi de. o'shandan buyon uning familiyasi shunaqa bo'lib ketibdi hozir shu bola bilan usta bir birini bo'g'ishib olishdi nega sen baqirib nola qilyapsan dedi entikib olim chapayev men dadamni chaqiryapman bildingmi undan battar qizishib dedi usta qo'yvor yoqamni qo'yvormayman ho sizning dadangiz kelib bizning dadamiz kelmas ekanda baqiraveraman qani yana bir baqirchi dedi olim chapayev o'rtog'ining yoqasini batar siqib joni qiynalib alami oshib ketgan usta bir siltanib o'rtog'ining qo'lidan chiqdi da baribir sening dadang kelmaydi deb o'china olgan bo'ldi dadang kelmaydi dadang qo'rqoq urishniyam bilmaydi o'zingning dadang qo'rqoq miltiq otishni ham bilmaydi shermat janjallashayotganlarga yaqinlashib bir xo'mraygan edi ikkovi ham jim bo'lib to'mtayishib o'z o'rinlariga o'tirib olishdi nolish yana avjiga chiqib ketdi endi hech kim sherigiga gap qo'shmay qo'ydi hammamiz chin yurakdan astoydil nolish qila boshladik yana vaqt ham allamahal bo'lib qolgan edi bir xillar nola qila qila charchab xuddi namoz o'qiyotgandek cho'kka tushib yana bir xillari peshonasini kaftiga qo'ygancha uxlab qoldi men ham ochig'ini aytsam otamni juda sog'ingan edim o'rnim ham shundoqina eshikning yonginasida og'zimga quvacha qilib uni rosa chaqirdim chaqira chaqira uxlab qolganimni o'zim ham sezmay qolibman bir mahal to'satdan otamni ko'rib qolsam bo'ladimi dalada opamning o'rniga traktorchilik qilayotgan emish lekin traktori juda kichkina bir chelak suv eltadigan samovarcha ham kelmasmish ana shu samovarchadek keladigan traktorni minib yer haydayotgan emish bir mahal traktorcha asta sekin shishib semirib shunaqangi katta bo'lib ketibdi-ki, otam butunlay ko'rinmay xuddi bulutlar orasiga kirib ketgandek bo'ldi otajon deb baqirib yubordim keyin o'zimning ovozimdan o'zim uyg'onib ketdim boshqa sheriklarim ham uyg'onib otasi akasi kelib qolishini kutib hovlida aylanishib yurgan ekan men ham chiqib kuta boshladim o'sha kuni birortamizning ham otamiz kelmadi ertasiga ham indiniga ham hech kimdan darak bo'lmadi uchinchi kuni qiziq bir voqea yuz berdi berdiyu hammamiz tungi qilgan nolishimizni butunlay unutib yubordik dumli mazharabozlar o'zi shu sherma juda g'alati bola qiziq qiziq narsalar o'ylab topgani topgan qiziq qiziq narsalar o'ylab topa olmagan kuni qarabsizki yotoqxonada kattakon mushtlashish tarbiyachilar uni necha martalab tavbasiga tayantirishgan op endi qilmayman da de, bir kun o'tar o'tmas undan battarog'ini qilaveradi ertaga bozor deydigan kuni kechqurun islom ikkovi qayoqdandir bir quchoq taxlangan eski gazeta topib kelishdi tungi tarbiyachilar ketgach eshikni ichidan berkitib ajoyib o'yin topdim kim ishtirok etadi deb so'radi qanaqa o'yin chuvlashib so'rashdi bolalar ertaga bozorda tomosha ko'rsatamiz qanaqa tomosha axir deb so'radim qiziqishim oshib sen besh beshbolali aralashmaysan nega aralashmas ekanman sen qo'rqoqsan o'zing qo'rqoqsan teringni shilib olaman yakkama yakka olishasanmi dedim achchig'im chiqib shermat mening vajohatimni ko'rib biroz hayiqdimi yoki janjallashamiz o'yinga xalaqit beradi deb o'yladimi yelkamga qo'lini tashlab hazillashdim beshbolali deb qo'ydi so'ng qani kim mard bo'lsa o'rtaga chiqsin dedi o'tirganlarga yuzlanib ma'lum bo'lishicha yotoqxonamizdagi bolalarning hammasi mard ekan bitta qolmay o'rtaga chiqib boshini qurshab olishdi boshimizga gazetadan karnayga o'xshatib o'rab uzunchoq qalpoq omborxonadan eski tusga lattalar olib chiqib orqamizga dum qiladigan bo'ldik keyin yuzimizning to'rt joyigami besh joyigami oq qog'oz yopishtirib to'yma to'y yuradigan masxarabozlarga o'xshab olgach bozorning qoq o'rtasida barabanchi barabanni chalish bilan 53 bola bir yo'la o'yinga tushib yuboradigan bo'ldik qalay qiziqmi so'radi o'yin boshi. qiziqlikka qiziqku ikkilanib qoldi samavarjon mariya pavlovna bilib qolsa nima qilamiz mariya pavlovna ertaga qo'qonga oziq ovqat olgani ketadi qorovul bir yo'la hammamizni ko'chaga chiqarmaydi ku tashvishlandi yana bitta bola bog'ning etagida devorning past ham joyi bor o'sha yerdan oshib o'tamiz yo'l ko'rsatdi o'yinboshi birimiz dum yasashga boshqamiz qalpoq tikishga tushib ketdik bir xil bolalar dum qilishga latta topmay bolishning jildini ham ishlatib yuborishdi pol yuvadigan kir latta deysizmi navbatchi bolalar yengiga taqadigan qizil parcha deysizmi eski ko'ylaku kir ishton deysizmi hamma hammasini ishlatib yubordik nihoyat yarim kechaga borib hamma narsa taxt bo'lgan edi shermat havaskor masxarabozlarni o'rtaga olib chiqib biroz mashq ham qildirib ko'rdi chakki emas o'zidayoq xursand bo'lib dedi o'yinboshi endi yotib uxlanglar askarlarim uyquga to'ymasanglar o'yinga yaxshi tusha tusholmay meni qiynab qo'yasizlar qoravoy bugun chiroqni sen o'chirasan ertasiga chochgoh mahallada bozordagi g'ovur eng avjiga chiqqan bir pallada don don sotiladigan timning yonida yalanglikka to'plandik laqabchi o'zi chalib yuradigan barabanini ko'rpaning avrasiga o'rab olib borgan ekan asta bo'yniga osdi hamma kelib bo'ldimi so'radi o'yinboshi samovar kelmadi dedi bittasi masxarabozlikni yomon ko'rarmish Hech qisi yo'q qo'l siltadi Shermat. u xoyinni kechasi mullo qilib qo'yamiz qani askarlarim boshladik avvaldan kelishib olganimizdek juda katta tezlik bilan boshimizga karnay nusxa qalpoqchalarni ki ko'z yumib ochguncha olachupor dumlarni ham taqib yuzimizga qog'oz parchalarini ham yopishtirib bo'ldik baraban chalinishi bilan shunaqangi bir ajoyib o'yinni boshlab yubordikki asti qo'yaverasiz birimiz gavdamizni oldinga sal egib dumimizni likillatib o'ynayapmiz birimiz suzong'ich sigirdek boshimizdagi karnay nusxa qalpoqchamiz bilan kimnidir mo'ljalga olgandek xiyol engashib o'ynayapmiz Sultan nima qilishini bilmay nuqul muham qilyapti usmon shaytonning bolasiga o'xshab turgan yerida dik dik sakrab turibdi odamlar hangumang bo'lib yo parvardigor olam yo tavba nima balo qiyomat qoyim bo'ldimi shuncha masxarabozni hech ko'rmagandim deyishib qo'rqqanlari ko'kragiga tuflab qo'rqmaganlari bo'ynini biz tomonga cho'zib tikilib qolishdi chayqov bozoriyu go'sht bozori non bozoriyu meva bozoridan odamlar oqib kela boshladi barabanchi bo'lsa zaptiga olib takatum qilib urib turibdi o'yinchilar ham yangi yangi qiliqlar ko'rsatishyapti o'g'rini uhla voy cho'ntagimni kesib ketibdi to'xta tirmuzak degan ovozlar eshitilib qoldi bunday qarasak ko'r shermat odamlarni oralab xuddi daraxtning panasiga berkingandek odamlarning orqasiga berkina berkina allakim bilan yashin tepaloq o'ynab yuboribdi islom qo'rboshi yoymachi cholning gilam xurjunini qo'ltig'iga urib qo'y bozori tomonga o'qdek uchib boryapti meni ho birda kechasi kaltaklashda ishtirok etgan yeb to'ymas oshpas xotinning bir chelak suyuq oshini olib qochib odamlar orasiga tushib qolgan quyon boladek qayoqqa qochishini bilmay garang bo'lib turibdi. To'satdan ha to'satdan xunuk bir fikr boshimga keldi ki etlarim itlarim junjikib ketdi ko'rshermat şey, bilan islom qo'yirboshi bizni laqqalatganga o'xshaydi ha ha bizni boblashgan ekan hammamizni o'yinga solib odamlarni chalg'itib o'sha chalg'igan odamlarning cho'ntagini kesib ketishni mo'ljallashgan ekan oq qalpoqni dedi kimdir yelkam aralash tepib men munkib ketib peshonam bilan yerga urildim o'rnimdan turib duch kelgan tomonga qochmoqchi edim shu paytda usmonni birov quvib ketayotganini ko'rib qoldim ukaginam qo'lga tushib qolishdan qo'rqib chinqirib dodlab boryapti o'qdek uchib borib quvlab borayotgan odamning yelkasiga tirmashdim ikkovimiz gu'ppang bo'lib yerga yiqildik o'rnimdan turib dumimni yulib tashlab boshimdagi oq ok qalpoqni yerga o'rib ukaginamning qo'lidan ushlagancha ko'chaga qarab yugurdim bozor ichi ola tasir berib ketdi bir xillar dumlini ushla qalpoqlini ur deb xaloslab yugurib yuribdi bir xillari qo'lga tushgan dumlining qulog'idan cho'zib do'dlatib karnay chaldiryapti yana bir xili uyidan olib kelgan tugunchasini bag'riga bosib qochishini ham quvlashni ham bilm garang bo'lib turibdi yo'l yo'lakay usmonning dumini yulib tashlamoqchi bo'lib bir ikki urinib edim qayoqda pishiqlatdan qilgan ekan uchini arang uzib oldim sulton qani so'radim tashqariga chiqqach qo'y bozoriga qochdi dedi ukam yig'lamsirab ushlab olishgan bo'lsa ya yo'q devorga sapchiganini ko'rdim, dedi ukam yuraqol tezroq ketaylik ushlashsa yomon urishadi endi aka uka yotoxonaga qarab yugurdik kalta kiygan dumi yulingan qalpog'i yirtilgan masxarabozlar bir birimizni quvlashib borardik yotoxonaga qaytib kelsak qiziq ko'r bilan islom qo'rboshi go'yo hech narsa bo'lmagandek ustki kiyimlarini yechishib o'rinlarida maza qilib yotishibdi tavba bu qanaqasi bo'ldi endi sen sen nega yotib olding dedim shermatning tepasiga borib xalaqit berma uxlayapman beparvogina dedi o'yin boshi bolalarni kim qutqaradi qanaqa bolalar axir bir xillar qo'lga tushib qoldiku qo. baqirma sen o'g'risan dedim qaltirab nima cho'ntak kesarsan deyishimni bilaman ko'z shermat sakrab o'rnidan turib kafti bilan og'zimni berkitdi islom qo'rboshi yelkamdan bosib ustimga ko'rpa yopa boshladi xuddi shu paytda xaloslagancha mariya pavlovna kirib kelib qoldi bu nima to'polon dedi u tepamizga kelib o'zimiz shunday dedi islom ustimdan ko'rpani olib hazillashayotgan edik yolg'on gapga aralashdi boshqa bolalar samarjon sen gapir nima voqea bo'ldi o'zi nega hammang uyasi buzilgan aridek to'zib qolibsan meni hech narsadan xabarim yo'q deb samovar sekingina tashqariga chiqib keta boshladi tavba nega endi bu o'tirgan bolalar ochig'ini aytib qo'ya qolishmaydi nahotki niqob kiygan qaroqchilar ularning yuragini shunchalik olib qo'ygan bo'lsa yo'q nima bo'lganda ham ochig'ini aytish kerak yoki bu xoylik bo'larmikana aytaymi aytmaymi aytaman nima bo'lsa ham aytaman aytmasam yanagi safar bundan battarini qilishadi sulton ham usmon ham o'g'ri bo'lib ketishlari mumkin aytaman mariya pavlovna dedim nihoyat o'zimni qo'lga olib gapir tezroq gapir shermat o'g'rilik qildi nima mariya pavlovna bir sapchib tushgandek bo'ldi birovning cho'ntagini kesdi cho'ntagini kesdi ha islom xurjun olib qochdi bir xil bolalarni ushlab ham olishdi qayerda bozorda voy sho'rim, shunday dedi yu mariya pavlovna yugurgancha tashqariga chiqib ketdi